Fotosyomka qilamiz. Qato tasvir olinjoymiz qayer? Tasvirga olinadigancha mana bu daraxtlarning yonida soyabon olamiz. Xudoga shu qo'yishga turganingizda mana shu yerda olamizmi kepmi? Qarang, bugungi taomlarimizning orasida, ya'ni Qoraqalpoqlarda kunjut deb aytiladi, lekin sizlarda kunjut bo'lsa kerak. Ha, kunjut deydi. Qarang, otizlar ekilib turibdi, hali pishmagan kunjut. Buni qozonga keraman degancha mehnatni talab qiladi. Lekin pishgandan keyin, tayyorlangandan keyin ta'mi juda ham zo'r bo'ladi. Hozir kunjutli ovqat qilamizmi shunda? Shunaqa tushunib to'g'ri tushundimmi? Kunjutli taom qilamiz bizlarda ijan deb aytiladi. Ya'ni Qoraqalpoqlarda ijan Ya'ni kaloriyasi kuchli, biz burun ota-bobolarimizning yegan bir mazali ovqati hisoblanadi. Ijon buni Xorazmcha ijon emasmi? Har bir bu Xorazmda ham bo'lishi mumkin, lekin Qoraqalpoqlarning kunjusi, ya'ni bizlarning so'm milliy ovqatlarimiz qatoriga kiradi. Kunjut solinadimi shunga? Kunjutsa, shu qarang, bu o'syapti-ya. Buni pishgandan keyin sog'irib olishadi, undan keyin qoqib, nima pastga qaratib, hammasini qoqadi. Ko'p, rostsa ko'p mehnat talab qiladi, qo'l bilan ishlanadi. Lekin qoqib bo'yandan keyin buni yaxshilab tozalaydi va yaxshilab yuvadi, keltirib quvuradi. Undan keyin bar bizga kel-kelsap degan narsa bor Qoraqalpoqlarda. Shunda tuyichadi. Qovoncha. Bizda qovoncha deydi. Keyin shakar, non, misol uchun biz Qoraqalpoqlarda zag'ara deb aytiladi nor. Shuni solib, hammasini aralashtirib, kuch bilan erkaklarning mehnat talab qiladi, kuch bilan. Lekin shokoladda chiroyli, ta'mi zo'r, Qoraqalpoqning milliy ovqatlarining biri ijon paydo bo'ladi. Mana shu qozonda qilamizmi? Ha, bu qozonda bugun sizga o'zining ta'mi bilan chirim bo'ladigan Qoraqalpoqcha palov pishirib beramiz. To'xtang, siz hozir meni chalg'ityapsiz. Hozir biz Qoraqalpoqcha palov qilamizmi? Kunjutli ovqat qilamiz. Yo, kunjut shunchaki ta'riflaydi. Asosiy ovqatimiz Qoraqalpoqcha palov. Siz bugun Chimboy tumanining Kengash ovul fuqarolar yig'inining bir ovul nimasi bilan tanishasizlar-da? Nargiza, to'xtang, ko'rsatuvni boshlab olaylik. Siz juda ma'lumot ko'p ekan. Hozir siz ko'rsatuvning ichidagi gaplarni ham gapirib qo'yapsiz. Yo'q ovqatni ta'rifini keltirib qo'ydingiz. Salomlashib boshlab olaylik. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mahalla telekanalida demak-demak ko'rsatuvi boshlandi. Biz Qoraqalpog'iston Respublikasiga ijodiy safarga chiqamiz va bu yerda o'ziga xos bo'lgan bu yerni aynan mahalliy taomlarini tasvirga olib, sizga uzatishga harakat qilmoqdamiz. Bu yerda bizga tasvirga olish ishlarida yordam beradigan bir do'stimiz bor. Juda ham qadrdon bo'lib ketganmiz. Bu safar ham kelishda qo'ng'iroq qildik. Biz mana shunaqa demak-demak ko'rsatuv ijodkorlari boryapmiz. Qoraqalpoqcha milliy mahalliy taomlaridan tayyorlab qo'ying, albatta borib tasvirga olamiz dedik. Haligi yigit xos bo'lgan shaxdamlik bor, mardlik bor va aytilgan so'zni ustidan chiqish bor. Demak, bugun ko'rsatuvimizni birinchi mehmoni, endi bu yerning mezboni bizda ko'rsatuvimizda mehmon Qoraqalpog'iston Respublikasi Chimboy tumani axborot xizmati rahbari Nargiza To'labayeva bugun ko'rsatuvimiz qahramoni. Sizni rosa maqtadim, ko'rdingizmi? Nima uchun? Chunki so'z ustidan chiqqaningiz uchun-da. Rahmat. Bes qalaning biri bo'lgan Chimboy rayonidan xush kelibsiz. Bugun biz ko'rsatuvimizda Chimboy rayoni Kengash ovul fuqarolar yig'inidagi To'lbayevlar ulg'ili shaharaqlarning biri To'lbayevlar shaharaqida Jamilla apa Bekhusinova menen birgalikda milliy taomlarimizni tayyorlab sizlarga ko'rsatamiz. Jamilla apa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni ko'rsatuvda ko'rganmiz. Xushvaqt bo'ling. Hamma narsani tayyorlab qo'yibsiz. Xo'p, bugun hozir birinchi qaysi taomni o'rganamiz? Bizning milliy ovqatimiz qadimgi palov. Osh. Osh. Qoraqalpoq palovi. Bizlarda palov deydi. Bizda ham palov. Solayman. Demak, qadrli tomoshabinlar, mana qanaqa taom ekanligini bildik. Menimcha farqi bor. Chunki oshni, palovni 250 dan ortiq xil tayyorlanish usullari borligini juda ko'pchilik yaxshi biladi. Biz taxminan 5-6 tasini ham ko'rsatganmiz shu hududlarga xosligini va bugun Qoraqalpoqchasini o'rganamiz. Buning uchun bizga nimalar kerak bo'ladi? Go'sh. Geşir. Geşir nima edi? Sizlarda sabzi deyishadi. Sizlar bizda geşir deydi. Piyoz, pomidor. Yo'q. Bas may, basqa ne yo'q, tuz qadimdi. Yo'q, o'xshab pomidor solasizlarmi? Qarang, bizlarning Qoraqalpoqcha oshimizda oddiy narsalarning tabiiy ta'mini berish uchun ko'p narsalar qo'shmaymiz. Ularning tabiiyligini saqlab qolgan holda Qoraqalpoqcha tabiiy palov pishirib beramiz. Pomidor solamiz. Pomidor baribir yoz kunlari ta'mini beradi. Endi qaraydi, tabiiy Qoraqalpoqcha palovni pishirar ekanmiz. Qishda pishirsak nima qilamiz? Pomidor bo'lmaydi-ku. Qishda tam biz yerda ya'ni ne qilib qo'yamiz? Jazda bastirib qo'yamiz. Tomat deb aytiladi. O'zlaringiz bilasiz, tomat solamiz. Biroq dim ko'p solmaymiz.
qızıl bo'lib ketadi, sonra o'shin o'zini me'yorda solib, qishda ham pishirib yeymiz. O'zi aslida osh avvaldan shunaqa tayyorlangan, sababi hozirgi kunda sal qo'shildi o'sha no'xat, mayiz, yana o'sha bexi, shu mahsulotlar qo'shilgani endi zamonaviy, sekin-sekin odam o'ziga yoqqanini moslab-moslab solaverdi. Aslida o'sha dastavval mana shu usulda bo'lgan. Demak, mahsulotlari o'sha o'zimiz bilgan holatda faqat nimaga buni pishirib qo'yganmisiz yo boshqacharoqmi bu? Biz bilmay qozonga oldinda solib tayyorlab o'tirbek sizlar. Ha, sizlar bizni kelishimizga deb o'ylagansiz. Ha. Sizlarning kelishinglarga bular mahalla telekanalining ijodiy guruhi a'zolar kelishadi deganga, ular sizlarni kutib olish uchun osh damlab, tayyorgarlikni avvaldan boshlab yuborishgan. Endi hozir bu pishib qolmaganmi, nima? Shuncha vaqtdan. Yo'q, pishgan yo'q, tek jang'an yig'ilib eksa vaqtda chiqarib oldim. Men sezdim, kelasada oshxonaga kirdimda, to'xtating, to'xtating. Biz jarayonni ko'rsatamiz bugun dedim. Demak, qadrli tomoshabinlar, biz ko'p jarayonni boshdan o'tkazmayapmiz. Demak, hali ishlar bor ekan va buni ko'ramiz. Siz asosiysi biz o'rganishku, chunki baribir siz ko'rsatuv orqali tayyorlamaysiz, tayyorlaganingizni yeb ko'ra olmaysiz, faqatgina ko'rib o'rganasiz va biz mana shu o'rganish ishlarini maromiga yetkazamiz. Demak, bizga mana go'sht, mol go'shti bu, to'g'rimi? Ha, mol go'shti. Go'sht, sabzi, yog', pomidor, piyoz, tuz. Demak, o'zimiz bilgan mahsulotlar. 1 2 3 4 5 6 ta. O'zi odatda 7 ta mahsulot deylardi, lekin suv ham bor-ku aytgancha. Suv bilan 7 ta. Ana. Biz demak, haqiqiy usulni o'rganamiz. İşte demak, o't yoqishdan boshlaymizmi? Bormi yordamchilar? Bor. Aydos. Shaq aqday. Hozir bu sabzi nimaga butun yarmi to'g'rab, yarmi butun solamiz? To'raymiz-da hozir. Ko'rgizbega to'raymiz ustini. Demak, qadrli tomoshabinlar, bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, mahsulotlar unchalik ham qiyin to'g'ralmagan. Ya'ni sabzi boshqachami? Sabzi desam mayga kirtay tushgan qo'y ustini mana qosib adir. Nima u? Postni artyapsizmi yo shunaqa to'g'ralamiz? Ha, sutni to'raymiz bizlar. Boshqacha ekan qadrli tomoshabinlar, qaymani farq birinchi farqi. Artganga o'xshab tashlar ekan. Sizlar. Piyoz ham boshqacharoq to'g'ralgan, somoncha qilib, qalamcha. Bizda dumaloq. Endi menimcha piyoz baribir qizartirib oladi, to'g'rimi? Ha. Sizlarda qozonga birinchi go'sht tushadimi, piyozmi? Birinchi go'sht salamiz. Keyin piyoz salamiz. Nargiza, siz birinchi qozonga nima solgan bo'lardingiz o'zingiz osh qilganingizda? Nazar. Keyinchi? Keyin yog' salamiz, keyin yog'ni qizdirib qo'yganimizdan keyin go'sht salamiz. Olov yoqmasmi deysiz? Ha, olov bizda. Birinchi bo'lib olov yoqiladi. Sibatda. Ha, olovlarni sonda sonda. Olov o'choq zo'r ekan, lekin ikki tomoni ochiq ekan. Bir narsa esimdan chiqdi. Bunga guruch ham solinadimi? Guruch. Guruch albatta solinadi. Demak, qadrli tomoshabinlar, bu jarayonni deyarli bilamiz. Qarang, mana go'sht qovurib olindi. Odatda uyda ham birinchi go'shtni solib qovurib olamiz. Keyin mana piyoz solindi, qizartirib. Ba'zilar piyozni oldin, ba'zilar go'shtni oldin soladi. Bu hammani o'zini tayyorlash usuliga bog'liq. Voy ana, qizib turgan yog'da biroz qovurildi. Endi go'sh o'sha ozgina bu yuqorida biz kelguncha tayyorgarlik bo'lib qolganligi uchun kamroq qovurildi, lekin menimcha tez o'tib ketadi. Demak, piyoz unchalik qizartirilmasa ekan-a? Qizil bo'lib ketsa-dan palovning esa qashib ketadi-da, to'ra. Nimasi bo'ladi? Rangiga ta'sir qiladi, shuning uchun dam nima qilavermasdan, kuydiravermasdan qovuriladi. Oqligicha qolish kerak. Boshqacha mumkin. Qarang-da. Abi bizni piyozni qizartirib rangi olinadi-ku. Ko'p qizartirib olsa, suvni chiqarib yuboradi-da, u baribir oshimizga ta'sir qiladi. Piyozni qizartirib rangi olinadi, hozir yeganda piyoz kisir-kisir bo'lib chiqib qoladimi endi? Yo'q, boshqa masalliqlardan qo'shib qovuriladi, lekin unday tiri bo'lib qolmaydi, qo'shib qovuriladi, u ham bir me'yorda, lekin qip-qizil bo'lib ketmasligi uchun shunaqa qilinadi. Hozir bunda pomidor ham sabzi unchalik ko'p qovurilmadi. Endi juda tirigan emas, qadrli tomoshabinlar, mana sabzi ancha yumshagan, chunki yapaloq yupqa qilib kesilganligi uchun sabzlar ham tez yumshadi. Sabzini to'g'rashda sizlar nimani ustida taxtakashni ustida bizlarda qo'l bilan yupqa qilib, yupqa qiladi, qovurganda ko'p vaqt ketmaydi. Jamila opa guruchdan tayyorlab qo'ysizlar-ya, guruch. Bormi? Bor.
Alimjonga qiziq bo'lyapti-da, chunki hamma masalliqlarni akaymiz, asosiy nimamiz guruchni akaymagamiz. O su solinadi endi? Chaqirolmay shunda guruch akaymiz. Shunday. Ma. Ay, qachon salom? Kutib ketyapti aslida. Qazan qizda bu. Bari bir ham bularda hayajon bor, qarang. Olov yoqqanda ham bu hayajon yoqvaryapti, lekin bari bir kamera hayajonga soladi. Qarang, bu mendan so'rayapti, lekin o'zi biladi. Shunda ham hayajon bor. Onajon, siz hayajonlanmang, bemalol tayyorlayvering. Biz sizga qaraq beramiz, shu uyda qanday tayyorlaysiz? Qoraqalpoqcha oshni xuddi shunaqa tayyorlang. Lekin qarang, qadrli tomoshabinlar, ancha shu mahsulotlar solindi, shu o'zimiz bilgan go'sht, sabzi, piyoz, pomidor solindi-yu, keyin pomidor bizdan uncha solinmaydi, deyarli. Vodiy taraflarda hamma ham emas, juda kamchilik pomidor soladi. Shu qizartirish uchun soladi, shu yoz kunlari. Ba'zilar shu qishda ham tomat soladi, kamgina. Shuni o'zim ham ko'rganman. Nima deysan, ana? Balalarga o'tin sala berma deb aytibman, kuyib ketadi deb. Ha, balandda, to'g'rimi? Ha, kuyib ketadi asta. Ha, demak o'rtoqlovda qovurish kerak ekan, qadrli tomoshabinlar. Nega hada buni tinimsiz qovlayapsiz? O'tni patli ostindagi. Nimasi? Alo, alo, baland, alo, baland deyapti-da. Aytdim-ku boya. Menga bu yo'q to'g'ri, bu o'choqni bu tarafga ochiq ekan. Sun asta it qoladi kuyib. Nima bo'lib qoladilar? Astin qatib qoladi deyapti. Ha, tagi qirmachoq qolmasligi uchun. Demak, qadrli tomoshabinlar, siz qoraqalpoqcha ostida o'ylasangiz, olovni unchalik ko'tarib yubormang bu yerda. O'tin yoqishga kelgan do'stimiz ham kameraga tezroq pishirib beraydi. O'yladilarmi bugun? Qadrli tomoshabinlar, xuddi o'zimiz oshga o'xshab, biroz qovurildi va mana suv solindi. Shu o'choq tepasiga yaqin borsa, tutuni menga uryapti. Ko'zim achitiryapti anoroq. Tutun ichiga kelayotgan ko'zim. Osha o'zimiz bilgan holatda mahsulotlar qovurildi. Osha go'sht biroz qizartirib qovurildi. Sabzisi osha yumshaguncha, piyoz lekin piyozda oqligicha qoldi. Va ortidan pomidor solib, bir-ikki aylantirib tuz solindi, suv solindi. Endi olov baland bo'lganligi uchun agar uyda osha gazda pishirsangiz bu ovqatni, mahsulotlar mana shu o'zimiz bilgan oshni holatiga kelish kerak, piyozdan, pomidordan tashqari. Endi bu zirvak biroz qaynash kerakmi? Sal qaynaydi, go'sht pishish kerak. Shunga nima qilib qaynaydi? Keyin ungacha Jamila opa guruch keldimi? Guruch ketdi-ku. Guruch bor emas qala? Bor, bor. Bor. Guruch ko'p qo'y bizlarda. Qaltalab olib qo'yamiz bu guruchdan qo'yib. O'zi ona Qoraqalpog'istonda qanaqa guruch turlari bor? Guruch navlari. Gulzar degan sorti bor. Gulzar. Nukus 2 degani bor. Qirmizi 59 degani bor. So'ng 3 turini bilaman men o'zim. Sizcha bilasizmi? Nomlarini bilmasman, lekin alanga bor. Alanga bor? Alanga bor bu yoqda-da. Chunki ko'proq o'sha avangard degan bor. Avangard. Lekin tumanimizda shu shala deydi, salini tumanimizda yetishtiramiz. Tumanimizda o'zi aholisini guruch bilan ta'minlay oladi. Demak, qadrli tomoshabinlar, eslatib o'taman, siz mahalla telekanalida Demak kimak ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Demak kimak ko'rsatuv ijodkorlari biz Qoraqalpoq oshini tayyorlashni o'rganmoqdamiz va jarayonlar ayni yarim pallasiga yetdi. O'zimiz bilgan oshdan unchalik ham farqi yo'q ekan. Mazasida farqi bor-a? Mazasida farqi bo'ladi. Ikkalasini ham o'ziga yarasha mazali ta'mi bo'ladi. Bugun siz Qoraqalpoqchasini yeb ko'rasiz. Yeb ko'rgandan keyin mazasi qanaqa bo'lishini aytaman. Demak, qaynab chiqishini kutamiz. Guruch yutiladi sizlar deb. Yo, o'ytilmadim. Yo'q, o'ltirmaymiz. Na, neyg'anaqda sotirsini juvib-juvib qozonga solamiz guruchni. Qanaqa guruchdan foydalanamiz? Nukus 2 degan. Nukus 2 dan qilamiz hozir. Ha, juda ham yaxshi. Guruchimiz pishdi. Endi guruchni sala bersak bo'ladi. Marhamat. Yordam beraymi yoki tartamas? Bo'la. Uydan suv akish ayni. Qaynagan suv. Suv az bo'lajakpa dedim qayta. Ha, suv kammi hozir? Suv ko'proq bo'lar ekan, demak qadrli tomoshabinlar bu yerda. Shunda bu yumshoqroq osh bo'ladimi yoki guruchlari alohida-alohida osh bo'ladimi? Ko'ramiz hozir. Pishkansin. Pishkanda bo'ldi, chinarli. Demak, qadrli tomoshabinlar, pishkanda Qoraqalpoqcha osh qanday bo'lishini yakuniy natijalarga qarab bilamiz.
Bunu mu su kemli kıldı mı şimdi? Su kemli kıldı o az. Akeliyiz. Bizi aşılarına nispeten biraz yine su kupurağı olarak yani kadar yetenmişi bilirler. Çünkü bizde miyor bana şu halette yetedi de bu hatta ki bu hali kupurağı olacak bu bazı. Lekin bir tamamı gürüç ivitilmedi. Şunu çekiyor değil mi? Koramız belki su kut. Olmadı bu masa bizlerde. Haa, düşünürlü değil mi? Kupurak su da aynen nüks iki su kurtarırken bana şu kuruç mesela su kurtarışı mahkemiyatlı gibi. Buldu mu? Buldu. Yapasız mı suyunu? Basamsa o. Bakalım, gelin. Hangi vakit duradı bu? 15-20 minit. Bu oldu. Başka hiç nazar çıkılamaydı. Yok yok. 15-20 dakikada tayo süzülür. Tayin buladı o. Demek kadarlık tamaşı bilir bana biz maksatları yakın kaldık. Koramız Qoraqalpoq oshi qanday ko'rinishda tayyor bo'ladi. Barcha jarayonlarni ko'rib o'rganib o'tdik. Biz bilgan oshdan shu tayyorlash usuli bir xil. O'zgachaliklari yo'q. Shu masalalar to'g'rashida yo'q piyoz qovurilishida sal farq bo'ldi. Bu pomidor solindi ichiga, lekin pomidor yo'q bo'lib hozir. Shuq bo'ldi o. Kurma kirtti içinde. Çıkardı bırak, kırttı kırttı. Çıkardı mı? Sken yaktı o. Arlaştırgın arayını kuramız. Arlaştırgında çıkardı pomidor azraq. Demek yine 15-20 dakika kutamız ve bizde Qoraqalpoq oshi tayyor bo'ladi. Eslatib o'taman, siz mahalla telekanalida Demak yemak ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Yapsizmillah. Pishganmiz ochingda. Pomidor çıktı pomidor. Fakat postu koma gelmek yok mu? Hiç tarka kötüm.
Mana qadrli tomoshabinlar, oradan to'g'risi juda ham ko'proq vaqt o'tdi va qoraqalpoqcha osh tayyor bo'ldi. Ko'rinishidan o'zimizni o'zbekcha uylarda tayyorlaydigan oshga o'xshar ekan. Vodiy taraflarida odatda o'sha hovlida, xonadonlarda mana shunday oshlar tayyorlashadi. Xuddi o'sha oshga o'xshar ekan, faqat shu sabzi to'g'ralishi-yu, o'sha piyozni, pomidorini hisobga olmaganda, lekin piyozi ko'rinmayapti, sabzi ham xuddi o'zimizni oshlardagi kabi o'sha Toshkent to'y oshlarida sabzi qanaqa ko'rinib tursa, xuddi shu holatda ko'rinib turibdi. Menimcha qoraqalpoqcha oshni ham o'rganib oldik, lekin o'choqning oshini hidi juda ham yoqimli-a. Charchab qolmadingizmi? Sizni bugun ishlardan qoldira olmadingmi? Yo'q, rahmat. Charchamadik, kelib turing bizlar betga. Rahmat sizga. Bugun ko'rsatuvda qoraqalpoqcha oshni tayyorlab bergan onaxonimiz sizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Rahmat. Arizaxon sizga ham rahmat. Bir necha kundan buyon shu biz bilan ovorasiz kelishimizdan oldin sizga o'sha ma'lum qilganimizdan buyon shu tashkil ishlar bilan ovora bo'lyapsiz. Xizmatingizga rozi bo'ling. Yo'q, kattakon rahmat. Shimboy tumanida mehmon do'st xalq hisoblanadi. Doimo kelsa sizlar uchun eshigimiz ochiq va Qoraqalpoq milliy taomlarini qaysi biri qiziqtirsa, bizlar uni chin dildan tayyorlab berishga va sizlarga ko'rsatishga hech qachon erinmaymiz. Rahmat sizga. Mana shunaqa samimiy qardoshlarimiz borligidan juda ham xursandmiz. Qadrli muxlislar, bizni kuzatishda davom eting. Mana shunaqa eng mazali, yoqimli taomlar aynan siz uchun. Chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Biz sizga eng yaxshisini ilinamiz. Demak, yemak. Endi qoraqalpoqcha oshni yeb ko'rish kerak. Shu yerdan ishlab kiramizmi? Qalay, shu yerda jeng. Qalay, ishda jeng. Jesam jo, jamasam jo. Yo'q, telefonda yo'q. Mahallada bo'lsa, demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Sehr bilan o'rganib olib qozonga unnamoq kerak. Demak yemak, demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Demak yemak, demak yemak. Buni albatta ko'rish kerak. Demak yemak, demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Demak yemak, demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Thank you.